Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatli obunachilar, hurmatli ahli YouTube, mana navbatdagi kampichkamizni Namangan viloyati Chust tumaniga o'rnatib berdik. Burot tizligidan mana o'sha o'tlarni yoqib chiroyli holatda chiqdi. Qisqacha ma'lumot berib o'tamiz endi pechkamiz haqida. Hop, mana pastida o'txona. O'timiz yonyapti. Tagi kuldoni bor. Mana bitta yopiq duxovka. Bittasi mana bunaqa lazerda kesilgan. Gulli duxovkasi bor oldida. Pechkamiz to'g'rilik listdan bo'lgan. Shu mo'rlari o'sha zigzag holatda chiqib ketdi. Arqa tarafini ham qarab o'tamiz. Mana orqa tarafi. Bu yerda ham duxovkasi bor, gulli lazer deb o'ylangan. O'zi issiqni berishni boshladi. Ozgina o't yoqsinib ko'rdik mana. Mana ideal holatda bo'ldi pechkamiz ham. Mana bizni kuzatayotganlar telefon qilsalaring, mobodo ko'tara olmasak, nomerlarimizni yozib qo'yamiz, Telegram nomerlarimizni. Xo'p, Telegramdan javob beramiz. Har kuni xalq xizmatidamiz, shuning uchun telefonlarga javob bera olmayapmiz. Ashqichaga bitta like bosib qo'yinglar. Hurmatli obunachilar, ishimiz yoqqan bo'lsa, mehnatimizni baholab bitta like bosib qo'yasizlar. Obuna bo'lmagan bo'lsalar, obuna bo'lib qo'yinglar mana. Har kuni qilgan ishlarimizni xudo xolasa qo'yib boramiz. Ishimiz vodiy bo'ylab, xudo xolasa Toshkent shahar, qolgan viloyatlarga ham xudo xolasa boramiz. Inshaalloh nasib qilsa. Sizlar bilan yana universal usta bo'ldi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sağ olun, selamet olun.